Assalomu alaykum. Mana biz yangi obyektimizga yetib keldik. Xudo xohlasa mana shu uylarga Chust tumaniga keldik. Mana biz o'sha xonadonimizni xudo xohlasa mana zaliga solish jarayoni. Eng full pozitsiyadagi gilamimiz, sifati, kачествоsi xudo xohlasa stenkaga nima deysizlar, stenkaga baho beringlar. Mana Attecento. Bular bu remontlarga ham o'ta chiroyli chiqqan. Mana. Bizni qadrdon birodar mijozlarimiz, sizlar uchun xudo xohlasa shunaqa xizmatlarimiz ham bo'ladi. Xo'p, like bosib bizni qo'llab-quvvatlab, Instagramda, YouTube'da, Telegramda gruppa kanallarimiz bor. Bizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib kelgan bizni mijozlarimizga juda katta chegirmalar bo'ladi, xudo xohlasa. Xo'p, rizq Allohdan, biz sababini qilamiz, qo'llab-quvvatlanib inshaalloh. Biz mana sizlarga shunaqa xizmatlarimizni ko'rsatib, ishlarimizni qilayotgan jarayonlarimizni sizlar ko'rsatib boramiz. Xudo xohlasa sizlar bizni qo'llab-quvvatlab tursangiz inshaalloh. Keyingi safar sizni xonadoningizda xolis shu xizmatlarimizni qilib beramiz.